Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, demak, she'rlar jangi proyektimizdan keyin mana hozir bizda ozgina vaqt bor. Komandamiz taklifiga qaraganda, shu bilan bir qator direktda juda ham ko'p yozyapsizlar. Rustam aka yana bitta YouTube darsligini onlayn, offlayn kursini qiling deyishdi. O'tgan patokda 20 ta odam olgandik. Shu 20 ta odam olganligimiz tufayli ko'pchilik qatnasha olmay qoldi. Shu talab va istaklarga binoan biz YouTube darsligimizni ikkinchisini boshladik. Bu darslik nima haqida? Qanday bo'ladi degan savollarga javob bermoqchiman. O'tgan patokdagi bizni shogirdlarimizga qo'ldan kelguncha men opshi ma'noda unikalni zadaniyalar berdim. Bu zadaniyalarni, shu topshiriqlarni kimdir bajara oldi, kimdir bajara olmadi. Vaqt kelib nima uchun bu topshiriqlarni berganini tushunishar. Lekin o'ylaymanki, topshiriqlar qiyin bo'ldi o'ziga yarasha. Tak to shuncha o'tganlar bo'ldi, o'tmaganlar bo'ldi. Boshida ham aytib o'tdim, shu hammalar bu hammalardan bloger chiqmaydi. Chunki bloger bo'lish uchun minimum вообще без башенни бўлиш керак, катта ўйлаш керак, катта мақсадлар қўйиш керак. Демак, шу ўтган бизни потокимиздаги бизни ўқувчиларни бир ҳозир кадрларни қўйиб бераман. Мана шу офисда бўлиб ўтди. Мана ўзимда бўлганда YouTube бир неча марта ташлайман деган. Айтдим. Ҳар кун ўйланамиз, нима қилсак бўлади, қанақ қилсак бўлади. Kontent kurdu, tushunyapsizmi? Kontent odam yaratish kerak. Oybek Rayimberdiyev. Men Xorazmdan nima bor? Shukdir. Bu erkin o'rin. Bularga men ishonmaganman sen. Blogger bo'lishiga. Qayerdan ko'radi shu vazni? Xuddi Amerikada turib, o'zbekcha video ko'rsatib, O'zbekistonda ko'rsa, u boshqa summa. Amerikanda ko'rsa, boshqa summa. Вообще qiyin. Qanday odam o'zining maqsadini ko'rmay, yashash mumkin? Indilik sevmaydi. O'zbekchilik deganda nima tushunasizlar? O'zbekchilikdan kitob o'qib ko'rasizlar? Ha, aytingchi siz ateistmisiz? Yo'q, bizdan ko'rib ko'proq narsa tushunadi. Dinda serialdan deb qo'yaman, bu zo'r narsa. Pichani shu o'tsa. Bu patokka ham bor yo'g'i 20 ta joy olamiz do'stlar, 20 ta odamga joy bor. Shuning uchun birinchilardan yozilib qo'yishingiz mumkin. Mana telefon raqamlar ekranlarda ko'ryapsizlar. Shu bilan bir qatorda boshqa populyarni blogerlarni ham olib keldim ofisga, ular bilan ham bolla suhbat qilishdi, o'ziga kerakli bo'lgan savollarni berishdi, blogerlar bilan o'zgina informatsiya almashdi. Bu ham o'ylaymanki juda katta motivatsiya va o'ziga xos bir o'ziga kerakli bo'lgan informatsiyalarni olishdi. Demak do'stlar, bu darsligim вообще boshqacha bo'ladi. Undan ham ko'ra biz o'tirib komanda bilan razrabotka qildik va unikalniroq bo'ladi dars, bo'li qiyinroq bo'ladi deb aytishman mumkin. Chunki o'tgan patokdagi men o'quvchilarimdan bittasini talantli o'quvchini olib, o'zimga kak o'zim produserit qilib, unga o'zim mavzu tanlab berishim kerak edi, lekin uzr talantli bola chiqmadi. Bor talantli bolalar ham boru, lekin ularda o'ziga yarasha hayotiy muammolari bo'lganligi uchun o'ylaymanki, hozir vaqti emas. Ikkinchi patokimizdagi o'quvchilarimga men yanada bir bonus sifatida bir sovg'a tariqasida GoPro Hero 8 Black'ni sovg'a qilmoqchiman. Shu prosta mana shu kamera bilan boshlashingiz mumkin. Eng talantli bolaga buni sovg'a qilaman. Mana hozir video ham olyapmiz, montajyorlar ozgina qiynalishi uchun. Mana shu kamera sizniki bo'lishi mumkin. Shuning uchun keling, mana onlayn, offlayn kursimga qatnashing. Nima uchun onlayn, offlayn deyapman? Buni esa hozir tushuntirib beraman. Offlayn va onlayn tarzida deyishimni sababi nimada? Onlayn tarzida, agar siz boshqa shaharda bo'lsangiz, masalan, Moskva, Yekaterinburg, Samara yoki вообще Amerikada boshqa shaharda bo'lsangiz, bizni onlayn tarzda kuzatib borasiz va onlayn tarzda bizga savollaringizni berishingiz mumkin. Aynan shu ofisimizda mana shu o'quvchilar bilan o'tirib, offlayn dars o'tayotgan paytimiz, siz ham prямой translyatsiya shu programma orqali ko'rib turasizlar. Savollaringizni berasizlar.
zadaniyalar olasizlar. Bu o'ylaymanki kruta. A offline tarzda esa bemalol kelib, o'zim bilan lichna suhbat qilib, lichna o'tirib gaplashib, savollarni berib, hamma narsani lichna o'zimdan o'rganishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda do'stlar, kanallarni ochishga yordam beramiz. Kanallarni format qilamiz. Kanalga obloshkalar taqlashni o'rganasizlar, subtitrlar. Bu juda ham ko'p YouTube'da o'ziga yarasha nozik masalalari bu. YouTube haqida qanaqangidir ilm olib, aynan YouTube'da o'zingiz kak blogger sifatida rivojlanishingizga bir katta imkoniyat bu. Qo'llab bo'y bermang imkoniyatni aytib o'tdim yana. Eng talantli bolani olamiz. GoPro 8 sovg'a qilaman, shu bilan bir qatorda proyekt beraman men bilan birga, shu komandamiz bilan birga o'sadir rivojlanadi. Welcome do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotlar do'stlar ekranlarda ko'rib turibsizlar. Bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qolgan savollarga polnisi javob berishadi bo'ldi. Так что hammaga omad, kelinglar birgalikda o'saylik.